Allohni nima sevintiradi? Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh taolo bandasi tavba tazarru qilganida sahroda tuyangizni yo'qotib qo'yib, bexos uni topib olganingizdagidan ko'proq sevinadi deb marhamat qildilar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyati. Abu Hurayra roziyallohu anhu bunday deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Alloh taologa qasam, men har kuni Alloh taologa 70 martadan ko'p istig'for aytaman va tavba qilaman deganlarni eshitganman. Imom Buxoriy rivoyati. Istig'for bandaning Alloh taolodan gunohlarini kechirishini so'rashidir. Tavba so'zining lug'atdagi ma'nosi qaytish, gunoh ishlardan tiyilishdir. Tavbaning 3 ta rukni bor. Gunohdan butkul tiyilish, qilgan gunohlari uchun astoydil pushaymon bo'lish, qayta gunoh qilmaslikka azmu qaror qilish. Agar gunohi o'zgalar haqini poymol etish bilan bog'liq bo'lsa, ulardan kechirim so'rash. Molini nohaq olgan bo'lsa, qaytarib berish tavbaning 4-chi ruknidir. Ulamolar Alloh taoloning sevinishini roziligi deb sharh qilishgan. Demak, gunohlardan tavba tazarru qilgan kishidan Alloh taolo rozi bo'lishi umid qilinadi. Har qanday katta yo kichik gunoh uchun tavba qilish vojibligiga ulamolar ittifoq etishgan. Tavbani kechiktirib bo'lmaydi. Hadis sharifdagi 70 martadan ko'p iborasi adadni emas, balki ko'plikni anglatadi. Payg'ambarimiz alayhissalom gunohlardan asralgan va xatolari kechirilgan bo'lsalar nega istig'for aytadilar va tavba qiladilar degan savolga ulamolar turlicha, jumladan istig'for ham ibodat bo'lgani uchun, musulmonlarni istig'for va tavbaga o'rgatish uchun deb javob berishgan. Imom Bayzoviyning Anvorut Tanzil tafsirida bunday naql qilingan. Nafsingiz ustidan g'olib bo'lish uchun Alloh taologa istig'for ayting. Yashirin va ochiq katta kichik gunohlardan tavba tazarru qilish, istig'for aytish mu'minga xos fazilatli amaldir. Agar banda sidqi dildan, ixlos bilan haqiqiy tavba qilsa, qalbi iymon nuri bilan yorishadi. Ko'nglidan g'ashlik, huzursizlik va boshqa illatlar ketadi. Shu bois ulug' zotlar tavba tazarru solihlar merojdir deyishgan.